Assalomu alaykum hammaga. Bugun biz yana bitta talabamiz Latviyaga vizalarni oldi. Ibrohim, tabriklaymiz sizni. Qalay bo'ldi? Jarayon haqida aytib bering. Nima jarayonlardan o'tdingiz? O'zi qanaqa boshdan tanlaylik? Nima uchun Latviyada o'qishni tanladingiz? Latviyada birinchi o'z Instagramdan topib chetda o'qimoqchi edim. Instagramdan keyin Worldwide Consulting topdim. Yozdim, narxlari yaxshi, juda ham zo'r. Keyin oldin birinchi ko'rdim, keyin garantiya berishdi hammasiga, 100% vizaga Latviyaga. O'shanga keyin protsess juda ham tez. Oldin biz orqali tanishlaringiz ketmagan bo'lsa ham keldingiz, to'g'rimi? Da, keldim. Hech kim ketmagandi. Yo'q, bizdan ketmagan. Nima uchun aynan Latviyani tanladingiz? O'zi Latviyaga ketish niyatingiz bo'lgandingiz, to'g'rimi? Da, o'z Latviyaga ko'rayotgandim. Protsessor birinchidan o'qishga topshirish osonroq, keyin vizasi ham tez bo'ladi. Worldwide bilan konsulting topshirdim. Vizani ham tez oldim, 10 kundan kam kunda. Vizada telefon qilishdimi sizga? Da, menga telefon qilishdi. Savollar beradi, 4-5 ta. Qanaqa savollar beradi? Ism, familiya, qaysi universitet, nimaga shu universitet tanlaganim, qaysi fakultet, kimdan taniysan, u yoqda o'qiyotganlar bormi? Siz nima dedingiz? U yoqda o'qiyotganlar bor, tanishlar, o'zgalar bor. Keyin bo'ldi, boshqa. Bo'ldi, keyin shu vizaga sponsor so'rashdimi? Sponsor yo'q, so'rashmadi, lekin so'rab qolish mumkin ekan. Eng ko'p beriladigan savol. Yaxshi, talabalarga nima maslahat bergan bo'lardingiz? Mana biz bilan ishladingiz, yoqdimi xizmatlaringiz? Talabalarga maslahat beraman. Juda ham tez protsess. Qanaqa qiyinchilik bo'lmadi, dokumentlar hammasini o'zlariga yig'ib, hamma narsani hammasini bittada qilib berishdi. Mana kirdim, ishga ketaman. Tabriklaymiz Ibrohim. O'qishlaringizga omad tilaymiz. Qachon chiqib ketyapsiz o'zi? 29-avgustga. Qachon viza oldingiz? Vizani 18-avgustda oldim. 18 kecha seshanba kuni 2026-yil oldingiz, o'sha bilet olib ketyapsiz. Ha, bilet olib. Bo'ldi, ketishga ham hujjatlaringizni yig'ib berdingiz. Ha, hammasini yig'ib berishdi. Zo'r. Agarda sizlar ham talaba bo'lmoqchi bo'lsanglar, Latviyada yoki Yevropaning boshqa davlatlarida bemalol bizga murojaat qilsanglar bo'ladi.